murojaat yani, na siyosiy na ijtimoiy emas bu harbiy masala bo'yicha murojaat bo'ladi urush boshlanish arafasiga kirdik e, ya'ni dunyo urushi ehtimoli bor va bu urushga yevropa ittifoqiga natoga qarshi askarlar e, tayyorlanyapti bu askarlar ruslardan iborat bo'lmasligi uchun go'yoki eski sovetlardan hamma o'ydi k bega kirgan hamma davlatlar bu urush tarafdori ekanligini ko'rsatib qo'yish uchun vladimir putin hozir e, barcha nimalarni bosimni ishga solgan o'ylaymanki o'zbekiston hokimiyatiga ham bu bosim bo'lyapti e, zudlik bilan odabga a'zolikka o'tish ya'ni kuzatuvchilikdan a'zolikka o'tish va e, yuz ikki yuzta bo'lsa ham askarni uning e, amriga berish masalasi bu o'zbekistonni kelajakda xalqaro tribunalga davlat sifatida olib chiqadi bu bir ikkinchi zudlik bilan iqtisodiy har qanaqa e, g'arb dunyosidan rivojlangan davlatlardan keladigan ge, iqtisodiy yordamlar yoki bo'lmasa kreditlar oldi sotdi hamma narsa zudlik bilan to'xtatiladi buni e'tiborga ge, olish kerak putinning e, bosimlariga uchib qo'rqib bitta ham askar kuzatuvchi bo'lsa ham bitta askar harbiy attashini ham e, lugansk donetsk bo'lgasiga berilmasligi kerak o'ylaymanki o'zbekiston -Hok hokimiyati aqlini ishlatadi shu paytgacha u men xohishim -e bilan bega kirmadik deyotgan bo'lsa ham shunday desin ama biz cemaatçilikti. Bu meselede katlık duruşka ki 5-6 yıldan beri davet kırıp geri yapmaz. Bunun için ıı, Özbekistan bana bunun faydasını bugün göredi. Çünkü Putin gitara yok. Bu meselede bütün e, ıı, esenge devletlerinin, o bir devletlerinin halkara tribünelge çıkışıge, uruş başlığı sispetide, Hitler, tizimi qanday sudlangan e, bo'lsa xuddi shunday sudlanishiga qarab yo'llantirmoqchi ya'ni putin e, baribir keyingi davrda g'arb dunyosidan rivojlangan davlatdan uzilib qolgan iqtisodiy siyosiy ambargoda qolib ketadigan davlatlar rus imperiyasiga yem bo'ladi baribir ya'ni buni russiya rossiya qaytadan yana o'zi egallaydi degan maqsadda o'zim o'lib yo'q bo'lib ketsam ham rossiya imperiyasini shunday ularga meros sifatida buni qullarni qoldirib ketaman deb harakat qilmoqda u o'zi bilyapti endi yo'q bo'ladi Yo, u uni yani, yo'q qilishadi ammo baribir yana ketayotgan paytda bizni o'sha e, e, pesmahov qilib butun dunyoga bu urush chiqaruvchilar qatoriga qo'shib ketmoqchi endi alloh sabr bersin qirg'izistonga qozog'istonga tojikistonga bular bu ishning ichiga kirdi ish bo'lmasa o'zbekiston bilan turkmaniston o'zini bu nimadan saqlab qolayotganligidan xursandman men ish bo'lmasa chunki bu o'zbekistonning turkiston e, hududlarida e, bu ishda javobgar bo'lmasligi ertaga qolgan davlatlarga ham foydasi tegadi o'zbekiston hokimiyati mutloq va mutloq putinning bosimiga javob bermasin biz g'arb dunyosi bilan amerika qo'shma shtatlari bilan rivojlangan davlatlar bilan qo'limizdan kelgancha o'zbekistonni himoya qilishga parda orqasida bo'ladigan butun e, e, ko'rishuvlar muzokaralar jarayonida himoya qilishga davom etamiz ya'ni bizni hokimiyatni hukumatni yomon ko'ramiz unga qarshimiz degani davlatga qarshimiz degani emas buning uchun biz davlatimizni sevamiz shuning e, uchun ham shuncha yildan beri bu o'yidagi bir degan narsaga ge qarshi kurash olib bordik o'zbekiston kiritmaslikka nima qildik kimni xizmati bo'lgan bo'lsa bu sohada fikr mulohazasi bo'lgan bo'lsa rahmat barchaga hokimiyat ichidagi milliy kadrlarga ham rahmat ular ham astoydir xizmat qilishdi o'zbekistonni bu putinning qo'g'irchoq bo'lib qolgan hozir mana qo'g'irchoq'i bo'lib qolgan bu harbiy guruhga e, kirmaslikda xizmati e, bo'lgan barchaga yana bir marta rahmat aytaman e, salomat bo'linglar bugungi e, video chiqishimda bu masalada ham albatta keyinroq to'xtalaman buning ko'ringan qismi e, ko'rinmagan parda orqasidagi gaplar nimalar bo'lib o'tgan endi ochiqlasak ham bo'ladi kimlar bilan qanaqa kuchlar bilan gaplashdik qayerda gaplashdik bular haqida asta asta endi bundan keyin gapira boshlaymiz omon rahmat